Zo'r. Ishi qiziqmayapman. Klip qanaqa chiqadi deb o'ylaysiz? Klip вообще zo'r chiqadi, chunki unda hammani mehnati katta deb o'ylayman. Man ba'zi birlarga o'xshab man borman, chunki klip demayman. Chunki bu yerda hammani mehnati, hammani harakati bilan, xudo xohlasa, zo'r chiqadi. Shuncha mehnatimizni ko'ramiz rohatini. Nima gapir? Klip qanaqa chiqadi? Xudo xohlasa, zo'r chiqadigan umiddamiz. Mana, ko'rib turganlarda, yangicha yo'nalishlarda hali bunaqa yo'nalishda qilib ko'rmaganmiz. O'zinglar ko'rib baho berasiz. Bechora Kiyimlarimizga ham ahamiyat bergan, shunaqa Ikkalamiz ochiq rang tanladik. Biz bilan. Qalay chiqadi deb o'ylaysizlar? Zo'r chiqadi. Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa, niyatimiz. Qizlarga bolalar yig'ilinglar, cho'ta bular qizlar to'rtta bola bizga aytashyapti. Klip qanaqa chiqadi deb o'ylaysiz? Klip zo'r chiqadi, oldingilardan ancha yaxshi bo'lib chiqadi, o'rtoqlar. Qanaqa chiqadi? Zo'r, dahshat chiqadi. Zo'r chiqadi, bola gap yo'q. Ha? Nimasi bilan? Obrazlarimiz. Qo'shig'imiz zo'r. Dahshat. Cho'tka aytilgan qo'shiq, o'rtoqlar, вообще zo'r Kimni joyi zo'r? O'zimiz Bolalarniki zo'r, eng zo'ri. Rep joyi eng zo'ri. Rep joyi Biz eng zo'ri. gapirib o'tirmaymiz, o'zinglar ko'rib baho berasiz. To'ppa to'g'ri, chunki rep joyi zo'r chiqqanda, chunki mana rep joyi zo'r chiqqanda. Qani, lakka ketdimi, Shabbon? Qanday chiqadi deb o'ylaysiz? Olovda yoqsak bo'ldi. Shabbon bor, lakka olib kel. O'laysan.